Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Nihoyat bugungi darsimiz oxirgi video darslardan hisoblanadi. Xullas shu bilan meni missiyam tugadi desam ham bo'ladi qaysidir ma'noda. Yo'q, albatta kimdadir talab, taklif, savollar bo'lsa bemalol kommentlarda yozishingiz mumkin istalgan paytda. Men imkon qadar yordam berishga harakat qilaman albatta. Qani unday bo'lsa bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimiz o'zlaringiz ko'rganlaringizdek phrasal verb. Ya'ni bu nima degani desa, bu mana birinchi ikkita qismdan iborat bo'ladi. Birinchisi fe'l, oddiy mustaqil ma'noli mustaqil fe'l hisoblansa, ikkinchisi preloglar bo'ladi. Mana preloglar mustaqil ma'nosiz bo'lgan preloglar birgalikda frazal verb yasaydi. Ya'ni bu gapimizga, so'zimizga mazmuniy bo'yoqdorlikni ifodalab berish uchun kerak bizga frazal verb. Shunday bo'lsa, umumiy ma'lumot berildi. Endi boshlaymiz darsimizda. Unit 137. Phrasal verbs 1 introduction. A. We often use verbs with, in, on, up, away, by, about, over, round, around, yoki mana ikkalasi. Xo'sh, out, of, down, back, through, along, forward. So you can say look out, get on, take off, run away. These are phrasal verbs mana. Yasalishini aytyapti bitta fe'l, bitta preloglar bilan. Mana bu shular xuddi o'shalar phrasal verb hisoblanadi. We often on, off, out, get on, off, out, etc. These verbs of movement. For example, biz asosan mana on, off, out preloglarini harakat fe'llari bilan ishlatamiz ekan. Misol uchun get on. Bu avtobusga chiqmoq degani, the bus was full, we couldn't get on. Avtobus to'la edi, biz unga chiqa olmadik. Mana harakat fe'li bilan on ishlatilgan. Drive off. A woman got into the car and drove off. Mana bir ayol mashinaga chiqdi hamda uni haydab ketdi. Haydab ketish ma'nosi bu ham harakat. Come back. Sarah is leaving tomorrow and coming back on Saturday. Sarah ertaga jo'nab ketyapti hamda shanba kuni qaytadi. Mana qaytib kelish ma'nosida comeback ishlatilgan. Turn round. When I touched him on the shoulder, he turned round. Ya'ni qachonki men uni yelkasiga teginganimda u o'girildi ma'nosida. O'girilish mana harakat. Be often the second word of on, off, out gives a special meaning to the verb. Asosan mana ikkinchi so'zlarimiz predloglar, mana on, off, outlar bizga fe'llarga o'ziga xos bir ma'no yuklaydi, ma'no beradi deyapti. Misol uchun break down. Sorry I'm late. The car break down. Equal engine stopped working. Ya'ni break down degani nosozlikka uchramoq, buzilib qolmoq degani. Mana break o'zi sindirmoq degan ma'nosi bor edi, noto'g'ri fe'l hisoblanadi. Ya'ni birgalikda down qo'shilib frazalga butunlay mana special meaning, ya'ni o'ziga xos ma'no tubdan o'zgarib ketyapti. Buni yodlash orqali o'rganiladi o'z frazal verb. Bunchalik qiyin emas, yodlasak bo'lgani. Find out. I never found out who sent me the flowers. I never discovered. Ya'ni topmoq, discoverga sinonim bo'ladi bu. Kashf qilmoq. Men hech qachon menga gullarni kim jo'natganligini bila olmadim, topa olmadim ma'nosida. Bu ham mana frazal verb ham o'ziga yarasha tuslanadi. Chunki birinchi qismda fe'l borligi uchun zamonlarda bemalol zamonlarda shaxslarda tuslab ketaverasiz. It was my first flight. I was nervous as the plane took off, went into the air-ga ma'noda, ya'ni bu meni birinchi parvozim edi,
Men samolyot ko'tarilgan paytda asabiy sıkıldım özümden, asabi buldum manası da. Elde bana payette degen manası var, while'ı o'xshash. Take off demek, samolyotni yerden kurtarılmak degen manası var. Give up. Hoş, biror bir narsani, umuman, odatni tashlamoq. I tried many times to contact her. Men unga bog'lanishga ko'plab marotaba harakat qilib ko'rdim. In the end, I gave up. Ravardida men uni tashladim, ya'ni stop trying, uni to'xtatdim manasida. Get on. How was the exam? İmtihanın qanday bo'ldi? How did you get on? How did you do? Yani get on degani bajarmoq, uddasidan chiqmoq, uddalamoq ma'nosiga ega. Sen uni qanday bajarding, qanday uddalading ma'nosida get on. Get by. My French isn't good, but it's enough to get by. Enough to manage. Yani yetarlicha uddalamoq ma'nosida get by keladi. Mening fransuz tilim yaxshi emas, ammo bu men uddalashim uchun yetarlicha, ya'ni vaziyatdan chiqib ketishim uchun yetarlicha bo'lganda get by. Ko'proq fraza uchun 138-45 alibunga kelamiz. See, sometimes a phrasal verb is followed by a preposition. For example, mana ba'zan frazal verblarimizdan keyin yana predloglar kelishi mumkinligi aytilyapti. Look up at. We looked up at the plane as it flew above us. Qachonki samolyot biz üstümüz üzere o'tgan, uchib o'tganida biz unga qaradik. Run away from. Why did you run away from me? Ya'ni bu qochib ketmoq. Escape from ga ma'nodash. Nega sen mendan qochib ketding ma'nosida. Keep up with, ya'ni bunda yetishib yurmoq. You are walking too fast. Sen judayam tez yurayapsan. I can't keep up with you. Men senga yeta olmayapman. Look forward to. Bu intizor bo'lib kutmoq ma'nosini beradi. Are you looking forward to your trip? Sen o'zingni sayohatingni intizorlik bilan kutayapsanmi ma'nosida. Mana present continuous'da suslanib kelyapti. D. Sometimes a phrasal verb has an object, for example. Ba'zida phrasal verblarimiz to'ldiruvchiga ega bo'lib keladi. Misol, I turned on the light. The light is the object. Mana men chiroqni yoqdim. Nimani? Chiroqni ma'nosida mana shu the light chiroq ma'nosida to'ldiruvchi ma'nosini to'ldiruvchi vazifasi kelyapti the light. Mana. Unusual. Usually there are two possible positions for the object. You can say. Ba'zida ikkita to'ldiruvchi uchun ikkita joy bo'lishi mumkin. Ya'ni to'ldiruvchini ikkita joy bo'ladi. Ba'zan mana I turned on the light object gap frazal verbdan keyin kelyapti. Ba'zida frazamiz o'rtasida kelyapti. Mana bu ikkinchi position, ikkinchi o'rnimiz. Demak, birinchisi frazal verbdan keyin o'rni bor to'ldiruvchi. Ikkinchisi uni o'rtasida, ya'ni fe'l bilan fe'ldan keyin prelogdan oldin o'rtaga keladi. O'shanda ham to'ldiruvchi vazifasiga keladi va ni deb tarjima qilinadi. But if the object is a pronoun, it, them, me, him, only one position is possible. Agar mana shart to'ldiruvchimiz olmosh bo'lsa, misol uchun mana bizda bor, it, them, me, him kishilik olmoshlari bor. Ularning joyi atigi bitta bo'lar ekan. Uni fe'ldan keyin qo'ya olmaysiz ekan. U o'rtaga tushishi kerak ekan. I turned it on. Mana men uni yoqdim ma'nosida. Not I turned on it deya olmaysiz. O'rtaga tushishi kerak. In this the same way you can say I am going to take off my shoes. Take my shoes off. Mana men oyoq kiyimimni take off yechmoqchiman degani. Yechmoqchiman ikkalasiga ham qo'ygan bu yerda. Mumkin, possible. But these shoes are uncomfortable. Bu oyoq kiyimlar noqulay. I am going to take them off. Mana olmosh kelganligi uchun o'rtaga tushdi. Not take off them. Men ularni yechib qo'ymoqchiman. Wake up the baby. Do not wake up the baby. Wake the baby up. Ya'ni uyg'otma ma'nosida. The baby is asleep. Do not wake her up. Mana o'rtada yana olmosh kelyapti. O'shaning uchun biz olmoshni gapimizni oxiriga olib bormaymiz. Throw away otmoq degani bu ham xuddi o'sha tepadagi ma'no. Tepadagi qoida ma'nosi
irg'itmoq degani. In out. A. Compare in and out. In equal into a room, a building, a car, etc. In xonada, binoda, mashinada. Ya'ni avval ham o'tganmiz, in ichidani beradi. Out esa out of the room, a building, car. Tashqarini beradi yoki biror xonadan tashqarida, tashqari tashqari deb tarjima qilamiz. How did the thieves get in? Qanday qilib o'g'rilar kirishibdi? Stay in the car, do not get out. Mashinada qol, tashqariga chiqma bo'lsa, mana get out. Umuman chiqma. Tashqari, tashqariga, tashqarini beradi. Ya'ni bir-biriga bular antonim. Qarama-qarshi ma'noda in bilan out. Here is a key, so you can let yourself in. Mana kalit, sen o'zing ichkariga kirishing mumkin. I had no key, meni kalitim yo'q. So I was locked out. Mana men meni kalitim yo'q edi, men locked out. Uni tashqariga ocha olmadim ma'nosi. Bunda mana bu frazal fe'l yasaganda ham fe'ldan keyin kelib harakatni ichkarisini beradi. Misol bilan yana bitta misol o'qiymiz. As soon as I got to the airport, I checked in. Men aeroportga yetishim bilanoq ro'yxatdan o'tdim. Mana ro'yxatga kiritildim ma'nosi, ro'yxat ichiga kiritilgan. We paid the hotel bill and check out. Biz mehmonxonaga to'lovni to'ladik hamda ro'yxatdan chiqdik. Check out bilan. Bu check in ro'yxatga olinmoq, ro'yxat ichiga olinmoq bo'lsa, ro'yxatdan chiqmoq, admin bo'lmoq, check out. It's the same way you can say go in, come in, walk in, break and break in. Yoki mana bir xil tepadagilarga bir xil ravishda mana inni outni fe'llarga qo'shib ishlatishingiz mumkin. Taqqoslaymiz. I am moving in on Friday. Men jumada, juma kuni ko'chib o'tayapman. Yoki jumada meni poyezdim yangi kvartiraga mana juma kuni mening men yangi kvartiraga ko'chib o'tayapman. In into ichiga ma'nosida. Bunda in bilan intoni unchalik ham deyarli farqi yo'q. Lekin mana usti yopiq joylarga bo'ladigan bo'lsa, asosan into bo'ladi. Compare out and out of. She climbed out. U climb. Na. Tirmashib chiqdi ma'nosida. She climbed out of the petrol bo'lsa, out of degani puldan. Ya'ni ko'ldan tirmashib chiqdi. Out of degani something, ya'ni out ofdan keyin biror narsa keladi, ya'ni to'ldiruvchi keladi. Outdan keyin o'zligi bir o'zi kelishi mumkin. Other verbs in. Drop in. Buni ma'nosi qanday bo'ladi desak, mana visit somebody at home without arranging to do this. Birovni uyiga tashrif buyurmoq, buni esa rejalashtirishsiz. Ya'ni birovni uyiga siz rejalashtirmasdan kirib, shunday birov kirib o'tasiz. I dropped in to see Chris in my way home. Men mana uyga ketish yo'limda Chrisni ko'rish uchun kirib o'tdim. Join in. Ma'nosida take part in something that is already going on. Take part, umuman join in degani, take part ga ma'noda, ya'ni allaqachon bo'layotgan biror bir voqea yoki event ga, event o'zbekcha tarjimasi nima deysan, tadbir deymizmi, shu tadbirga kelib qo'shilmoq. They were playing cards, so I joined in. Mana, ular tennis o'ynayapti, ular kart o'ynayotgan edi, natijada men ularga qo'shildim. Mana, ya'ni biror bir eventga kelib qo'shilmoq. Plug in an electrical machine, connect it to the electricity supply. Plug in mana rasmda ko'rib turganingizdek ulamoq, ya'ni tok ta'minotiga biror narsani ulamoq. U bo'lishi mumkin rezetka, bo'lishi mumkin televizor, bo'lishi mumkin radioni jihozlarimiz. Fridge isn't working because you haven't plugged it into. Mana muzlatgich ishlamayapti chunki sen uni ulamabsan, ya'ni tokka tiqmabsan ma'nosida. Plugged it mana o'rtada almashgani uchun o'rtada keldi.
take somebody in, deceive somebody, yani bu mana take somebody in umuman birovni laqqa tushurmoq, aldamoq, chalg'itmoq ma'nosi bor. The man said he was a policeman. Kishi aytdiki, u politsiyachiligini. And I believed him. Va men unga ishondim. I was completely taken in. Men mutlaqo aldangan edim. Mana majhul nisbat bilan aldangan edim. Fill in yoki fill out a form, a questionnaire, etc. Write in necessary information on a form. On a form. Yani yani bu fill in, fill out ikkalasi bitta narsa. Mana forum, a forum nima anketani yoki mana so'rovnomani to'ldirmoq degan ikkalasi. Faqat mana fill in British English bo'lsa, fill out American English hisoblanadi. Ma'nosi bir xil. Please fill in the application form and send it to us by 28 February or please fill out the application form. Mana iltimos arizangizni application form ya'ni mana ariza anketangizni to'ldiring va bizga uni 25 avgust gacha jo'nating ma'nosida. See other verbs out. Eat out, eat at a restaurant and not at home. Eat out umuman ko'chada ovqatlanmoq. Uydan tashqarida ovqatlanishda kafe, restoran farqi yo'q. There wasn't anything to eat at home, so we decided to eat out. Yeyishga uyda hech narsamiz qolmagandi. Va natijada biz ko'chada ovqatlanishga qaror qilgan edik. Drop out of college, university, a course, a race. Bu tashlab ketish degan. Yarim yo'lda. Stop before you have completely finished. Mana. Siz butunlay to'xtatishingizdan avval tashlab ketish. Gary went to university but dropped it out after a year. Gary mana Gary universitetga kirgandi, ammo bir yil o'tib uni tashlab ketdi. Get out of something that you arrange to do. Avoid doing it. Ya'ni uni bajarishdan bo'yin tovlamoq degan. Get out of something. Bosh tortmoq. I promised I would go to the wedding. Men to'yga boraman deb va'da bergandim. I don't want to go. Men borishni xohlamayman, ammo I can't get out of it now. Ya'ni hozir undan borishda bo'yin tovlamayman ma'nosida. Leave something out. Omit it, not include. Ya'ni tashlab ketmoq. O'z ichiga olmasdan tashlab ketish. In the sentence she said that she was ill, you can leave out the word that. Ana gapda ya'ni u aytdiki kasalligini, siz word ya'ni that so'zini tashlab ketishingiz mumkin mana. Leave out tashlab ketish. Cross something out. Write a line through something. Yani mana chizib tashlamoq. Cross out degani ustidan chizib qo'yish, mana rasmda bor. Some of the names on the list has been crossed out. Mana listdagi ba'zi ismlar chizilgandi. Xato deb ustidan chiziladi-ku o'shani. Xo'sh, mana out bilan 3-chi qismi. A out not burning, not shining. Ya'ni bu teng bo'ladi. Parlamayapti, yonmayapti. Go out degan suddenly all the lights in the building went out. Ya'ni o'chib qoldi mana. To'satdan hamma binodagi hamma chiroqlar o'chib qoldi. Put out a fire, a cigarette, a light. Ya'ni bu I put the fire out with a fire extinguisher. Ya'ni ana nima desam, fire extinguisher degani zhajgalka bo'ladi-ku. O'sha bilan men olovni yoqdim. Yo'q, uzr, bu yerda xato tarjima qildim. Fire extinguisher degani o't o'chirgich degani ekan. Ya'ni o't o'chirgich bilan olovni o'chirdim. Bizda binolarda xavfsizlik uchun
kızıl bolar ki lab uçurlar ki uçan arsa fire extinguisher bolar ki. Umma öz manası hemen not burning not shining yaptı ki yanılmaydıgan uçur uç yokmaydıgan manası uçuruş manası. Turn out the light yani çırağını uçurmak. Yatış kitişini aldın çırağını kitişini aldın min çırağını uçurduk. Blow out a candle yani şamda uçuruş bosa blow out işletemiz. Go out bosa hemen svetlerini uçuruş. Turn out tam svet uçuruş. Olovni o'chirish bo'lsa put out, shamni o'chirish bo'lsa blow out, o'zini frazal verbi bor. Biz shamga ega ehtiyojimiz yo'q, sen uni o'chirishing mumkin. Workout. Do physical exercise. Bu nima degani? Workout jismoniy mashq qilmoq degani. Rachel works out at the gym there 3 times a week. Rachel bir haftada 3 marta gymga jismoniy mashqlar qiladi. Workout ishlamoq degan. Workout ikkinchi ma'nosi rivojlanmoq degan ma'nosi bor. Good luck for the future. Omad, I hope everything works out well for you. Menimcha hamma narsa rivojlanishda bo'ladi. Sen uchun yaxshi bo'ladi ma'nosida. Uchinchi ma'nosi bor workout hisoblanmoq ma'nosi. The total bill for 3 people is 97,000 yuan. That works out 32,000 each. Yani bunda hemen hesaplaşın. 3'te adam üçün umumi tolu 97 bütün %35 funt sterling buldu ve o bölündü yani hesaplandı yani kalkulayıydı bu hesaplandı et 32 bütün %45 her birige 32 funt sterlingden bölündü hesaplanıp çıkıldı manasıdır. Work something out degani mana hisoblamoq degani. Ya'ni bu I need a calculator, I can work it. Mana men uni hisoblay olmayapman. Work out or figure out. Yana bir ma'nosi bor buni. Tushunmoq, ya'ni biror bir muammo haqida o'ylamoq, savolga javob topmoq ma'nosi bor bularni. Investigators are trying to work out what caused the accident. Tergovchilar baxtsiz hodisaga nima sabab bo'lganligi haqida bosh qotirishyapti. Mana muammo haqida o'ylayapti, bosh qotirayapti ma'nosi. Savolga javob topyapti, oydinlik kiritayapti ma'nosi bor bu work out ning figure out birga ma'nosi. Ikkalasi ma'nodosh. See other verbs out. Carry out in order an experiment, a survey, an investigation, a plan. Yani carry out obormoq degan. Biror birini buyruqni, tajribani, survey. Survey shu so'rovnoma, tekshirish, investigation tadqiq qilish. Tergov qilish ma'nosida plan reja. Shu o'sha rejani olib bormoq. Soldiers are expected to carry out order. Mana soldatlar buyruqni mana olib bor, buyruqni bajarish, uni olib borish uchun kutilmoqda. Tergov mana baxtsiz hodisadagi tergov davom etadi. Find out degani mana that what when find out about ma'lumot ega ma'lumotga ega bo'lmoq biror narsa haqida. The police never found out who committed the crime. Politsiya hech qachon topa olmadi jinoyatni kim sodir etgan bo'lsa. Give hand things out, ya'ni bir kishiga bermoq. Give out, hand out degani shunchaki hadya sifatida berish. At the end of the lecture, ma'ruza yakunida speaker auditoriyaga ma'lumot varaqalarini berdi. Tarqatdi ma'nosida. Point something out to somebody. Draw attention to it. Point out degani nima? E'tiborni tortmoq, jalb qilmoq. As we draw through the city, qachonki biz shahar bo'ylab haydab ketayotganimiz, yurib ketayotganimizda mashinada tur gitimizmi? Hamma tomonni e'tibor unga e'tibor qaratdi. Tur gitimiz
hamma sayt ko'rinishlarga, hamma manzaraga e'tiborni qaratdim mana dostum. Run out of something. We run out of petrol on the motorway. Ya'ni bu tugab qolmoq degani. Biz mana katta shosseda benzinimizni, yoqilg'imizni tugatdik, mana dostum. Sort something out, find a solution to put in order. Ya'ni yechim topmoq, sort out degan biror narsaga yechim topmoq, barham bermoq degan. There are few problems we need to sort out. Ya'ni mana bir qancha muammolar bor, biz uni yechishimiz kerak bo'lgan, unga barham berishimiz kerak bo'lgan. Turn out to be yoki turn out good, nice, turn out that hammasi bir xil. Ya'ni nobody believed Paul at first. Avvaliga Paulga hech kim ishonmagandi. He turned out to be right. Ya'ni u yakunida u to'g'riligiga aniq bo'lindi. Shubhalar oydinlashildi ma'nosida turn out ishlatiladi. Trying out a machine, a system, a new idea. Ya'ni bu sinab ko'rmoq ma'nosi bor buni. The company is trying out some new software at the moment. Kompaniya ayni vaqtda yangi dasturlarni sinab ko'rmoqda. Rather verbs for on off. On off for lights, machines. Ya'ni chiroqlar, mashinalar uchun off bilan on ko'ramiz. We say the light is on, put the light on, leave the light on. Ya'ni chiroqni yoq, yoqib qoldir yoki put on. Umuman yoqmoq, ya'ni chiroq mana shu uchalasining ma'nosi chiroqni yoq, yoqib qoldir ma'nosini beradi. On off esa-chi? Bu aksi, ya'ni o'chirmoq. Turn on yoqmoq bo'lsa, turn off o'chirmoq. Switch degani xuddi shunaqa. Switch on yoqmoq chiroqni, switch off o'chirmoq. Shall I leave the light on or turn them off? Chiroqni yoqib qoldirib ketaymi yoki o'chirmi? Mana leave on yoqmoq, turn off o'chirmoq. Hammasi ma'nosi bir xil. Yozib yodlab qo'yish kerak buni. Turn off, turn off, switch on, switch off, leave on, put on, light on. Also puts music a song on, puts a kettle on. Degani ham mana musiqani, qo'shiqni yoqmoq, ya'ni cho'g'imni yoqmoq, ya'ni bu mana musiqani bilasizlar yo. Nima nazarda tutayotganligi ma'lum hammaga. Ya'ni mana let's put some music on. Keling, musiqa yoqamiz, ya'ni musiqa qo'yamiz. Would you like to hear? Eshitish xohlaysizmi? Ma'nosida buton qo'ygan. Buton yana bir ma'nosi vazn orttirmoq degan ma'nosi bor. Xo'sh, keti bu chiroqni yoq, cho'g'imni yoqish degani bilasiz mana. Biz qaynatilgan suvga ehtiyojimiz bor. Keling, chiroqni yoqamiz. Men chiroqni yoqaman ma'nosida. In of for events, voqea hodisalar uchun on bilan if. Gone happenga sinonim, ya'ni sodir etmoq. What's all that noise? Shovqin. Nimadan, qayerdan kelyapti? Shovqin, bu shovqin nimasi? What's going on? Degani nima sodir bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti deymiz. Call something on, cancel it. Call off degani bekor etmoq, atmeni. The concert in the park had to be called off because of the weather. Parkda konsert bekor qilindi ob-havo tufayli. Put something off, put off doing something delayed. Ya'ni put off umuman mana o'rtaga something kelishi mumkin yoki biror narsani qilishda put off bo'lishi mumkin, kechiktirmoq degan, ortga surmoq. The election has been put off until January. Saylov yanvargacha qoldirildi. Kechga qoldirildi, demak kechiktirmoq, put off ham shunaqa. On off for clothes. Kiyimlar uchun endi bularni ishlatish. Puton mana boyaga aytganimdek putonda kiyim, mana kiyimni kiymoq, glasses, ochki, ko'zoynakni kiymoq, makeup. Manikyur, pedikyur deymiz-ku, o'sha makeup. Pardas-andas qilmoq, seat belt, ya'ni o'rindiq kamarni taqmoq ma'nosida puton ishlatamiz. My hands were cold, so I put my gloves on. Meni qo'llarim sovqatgan edi. Natijada men perchatkimga, ya'ni perchatkimni kiydim ma'nosida. Puton weight mana yana vazn orttirmoq va aytib o'tdim, putonni vazn orttirmoq ma'nosi bor ekan. 3 ta ma'nosi chiqdi, ko'rdingizmi? Birinchisi vazn orttirmoq, ikkinchisi kiyim
nima umuman biror narsani kiymoq, uchinchisi mana musiqani qo'ymoq. Buni ma'noga qarab testlarda topib olaverasiz, kontekstga qarab. Try on clothes to see if they sit. Try on degani kiyib sinab ko'rish. Biror bir kiyimni albatta. I tried on a jacket in the shop but it didn't look right. Men nimchani jaketni do'konda kiyib sinab ko'rdim, ammo u menga to'g'ri kelmadi. Didn't look right, mana to'g'ri kelmoq ma'nosi bor. Take off clothes class, ya'ni yechmoq. Take off da yana bitta ma'nosi samolyotni yerdan ko'tarilmoq ma'nosi bor. It was warm, so I took off my coat. Yana mana. Havo iliq edi. Natijada men paltoyimni yechdim. Off, away from a person or place, ya'ni biror joydan, biror kimdan qochmoq, uzoqda bo'lmoq. Be off to a place. Tomorrow I am off to Paris. I am off on holiday. Ya'ni biror joyga, mana ertaga ta'tilda bo'lyapman, Parijga ketaman. I am going, ya'ni ta'tilga boryapman, Parijga boryapman ma'nosida to be off bilan ishlatasiz. Going to be going to the sinonim. Walk off, run off, drive off, ride off, go off, similar to walk away, run away. Bularni hammasi mana yurmoq, yugurmoqqa teng. Hammasi off bilan kelgan. Walk off yurmoq, run off yurmoq, drive off haydamoq, ride off mana samolyot ride ot velosipedda uchmoq, go off hamma shunaqa harakat. And Anna got on her bike and rode off. Anna velosipediga o'tirdi hamda uni haydab ketdi. Set off, start a journey. Set off degani mana sayohatni boshlamoq. We set off early to avoid the traffic. We left early. Ya'ni mana trafikdan, qatnovdan avoid xalos bo'lish uchun, ya'ni qochish uchun erta sayohatimizni boshladik. Take off, leave the ground for planes. Mana yerni tark etmoq samolyotlar uchun boya aytib o'tdim, mana kiyimni yechishdan tashqari samolyotni yerdan ko'tarilmoq ma'nosi bor. Mana uzoq kechikishdan so'ng samolyot oxir oqibatda yerdan ko'tarildi. See somebody of go with them to the park. Airport station to say goodbye. See off degani kimgadir goodbye deymiz-ku o'shanaqa. Helen was going away. Helen ketayotgandi. We went to the station with her to her off. Biz stansiyaga bordik unga hayr deyish uchun. Set off demak aeroportda ularga hayrni aytish uchun biror kuzatib qo'ymoq ma'nosi bor. On off a verb plus on equal continue doing something, ya'ni biror narsani qilishda davom etmoq. Go on continue degani keep on degani bor bunga continue'ga. The party went on until 4 o'clock in the morning. Ya'ni ba'zan tongi 4 gacha davom etdi. Go on carry on doing something, ya'ni biror narsani qilishda davom etmoq mana endi. Undan keyin gerundi kerak. We can't go on spending money like this. We will have nothing left soon. Biz bu kabi pulni sarflashda davom eta olmaymiz. Biz hech narsaga ega bo'lolmay qolamiz, hamma narsani boy beramiz ma'nosida. Go on with, carry on with something. Uni davom ettiring, ya'ni undan keyin object keladi. It object keladi, to'ldirish kerak. Do not let me disturb you. Sizni bo'lishimga ruxsat bermang. Iltimos, nimani bajarayotgan bo'lsangiz, davom etavering. Ya'ni nimani qilyapsiz, davom etavering. Ma'nosi bezovta bo'lmang, ma'nosida mana go on with yoki carry on with bilan keladi. Keep on doing, keep doing something degani bu ham davomiylikda, takroriylikda o'sha narsani bajarmoq. He keeps on criticizing me. It's not fair. U mana meni tanqid qilishda davom etyapti. U adolatdan emas. Drive on, walk on, play on degan continue driving, walking, play. O'ynashda, yurishda, haydashda davom etmoq. Shall we stop at this petrol station? Shall we drive on the next plane? Mana next one. Bu yoqilg'i quyish shoxobchasida to'xtaymizmi? Yoki keyingisiga haydaymizmi? B. Get on. Get on equal progress, ya'ni rivojlanmoqmiz. How you are getting on
in your new job. Yangi ishingda qanday rivojlanyapsan? Qanday ketyapsan? Get on with somebody, ya'ni have a good relationship. Biroq bilan yaxshi chiqishmoq. Joanna and Karen don't get on. Joanna bilan Karen yaxshi chiqishmaydi. They are always arguing. Ular har doim shikoyat, bahslashishar ma'nosi. Ya'ni yaxshi chiqishmoq ma'nosida get on'ga ma'nodosh ko'rgandik o'tgan darsimizda. Xullas, get on'ga nima ma'nodosh sifatida get along with degan ibora bor edi. U ham fraza ver, sinonim sifatida yozib qo'yasiz. Get along with, ya'ni mana get on with'ga sinonim. Get on with something. Mana. Ya'ni siz nimadir qilishingizga to'g'ri keladi va bir bo'linishdan keyin odatda davom etasiz lekin. Ya'ni biror ish qilishda davom etmoq. I must go on with my work. Men ishni bajarishda davom etishim kerak, qilishim kerak bo'lgan juda ko'p narsa bor. See verb of doze of drop of nod of degani fall asleep, ya'ni qisqa, ya'ni uyqu bo'ladi-ku, qush kabi uyqu deymizmi o'zbekchasi. I doze off during the lecture, it was very boring. Mana men ma'ruza davomida uxlab qolibman, qisqa uxlab qolibman, u juda zerikarli bo'lgandi. Doze of drop of nod of. Finish something of, do the last part of it, ya'ni oxirgi qismini bajarmoq. Have you finished painting the kitchen? Oshxonani bo'yab tugatdingmi? Be nearly, I will finish it off tomorrow. Oz qoldi, ertaga uni tugataman. Go off, make an alarm sound. Ya'ni did you have the alarm go off? Ya'ni nima? Signalizatsiya yoki mana alarm nima? Budilnikni ovozini bermoq. Did you have the alarm go off? Put somebody off doing something so that you don't want it or want to do it anymore. Put off degani ya'ni biror narsani siz o'sha narsani xohlamaysiz, ortig'ini bajarish xohlamaysiz. Ya'ni postponega sinonim mana. Misol mana gapdan ko'rib aniqlik kiritamiz. We wanted to go to the exhibition. Men ko'rgazmaga borishni xohlamagandim, but we were put off by a long queue. Ammo biz mana uzun navbat bo'ylab uni nima qilishimizga to'g'ri keldi ma'nosi. We didn't go because of long. Mana biz bormadik chunki uzun navbat tufayliga teng. Chunki o'shani biror ish qilish sizga yoqmaydi, o'shani put off qilasiz, ya'ni keyinga qoldirasiz buni. Delay, postpone deymiz-ku, o'shanga sinonim put off. Rip somebody off, be ripped off. Cheat somebody, be cheated. Ya'ni biror kimni og'izda aldamoq, laqqa tushirmoq. Did you really pay 2000 pounds sterling for that painting? Ya'ni mana siz haqiqatda 2000 bu rasm uchun 2000 funt sterling to'ladingizmi? Ma'nosida I think you are very ripped out. Menimcha siz chuv tushibsiz, aldanibsiz ma'nosida. Show off, ya'ni try to impress people with your ability, your knowledge. Show off ko'z qilmoq degan o'zbek tilidagi. Look at that boy on biking riding on no hands. Ana bolaga qara, velosipedda qo'llarsiz uchayapti. U o'zini ko'z qilyapti mana. He is just showing off. Tell somebody off, and speak angrily to somebody because they did something wrong. Biror kimga jahl bilan gapirmoq chunki ular biror narsani noto'g'ri qildi. Ya'ni tell off qo'ymoq degan. Claire's mother told her off for wearing dirty shoes in the house. Claire'ning onasi uyda
yomon kiyimlarni kiyib olganligi uchun uni qo'ydi. Endi mana up bilan down ko'rib chiqamiz. Mana up yuqoriga, down pastga. Put something up on a wall, ya'ni devorda. Put a picture up on the wall. Put up ya'ni devorga uni ilib osib qo'ymoq. Take something down degani uni olib tashlamoq. Bir-biriga qarama-qarshi. I rasm menga. Shuncha men uni olib qo'ydim. Tepaga ilib qo'ymoq esa put on. Pick something up degani there was a letter on the floor. I picked up and looked at it. Polda bir maktub bor edi. Men uni oldim hamda unga qaradim. Pick up yerdan uzib olmoq xullas. Bunga put down esa qayta yerga qo'yish. I stopped writing and put down my pen. Men yozishdan to'xtadim hamda men ruchkamni yerga qo'ydim. Stand up turmoq. Sit down bilasiz o'tirmoq. Bend down, lie down bir-biriga qarama-qarshi. Alan stood up and walked out. Alan turdi hamda yurib ketdi. I bent down to tie my shoelace. Ana men oyoq bog'ichlarimni bog'lash uchun egildim. Sit down o'tirmoq, bend down egilmoq, lie down yotmoq. Buni ikkalasi ham pastga ma'nosini beradi. Turn something up. I can hear the TV. Can you turn it up a bit? Pastlatmoq degani turn up. Mana men televizorni eshitmayapman. Uzr, pastlatmoq. Pastlat turn down pastlatmoq, turn up balandlatmoq. Umuman mana strelka yuqoriga ko'rsatildi. Men eshitmayapman. Uni biroz ko'tara olasizmi ovozini? The oven is too hot. Pitch juda issiq. Turn it down to 150 degrees. Juda issiq dedikmi? Uni 150 daraja Celsiyga tushirib qo'ya olasizmi? B knock down, cut down, ya'ni knock down a building, blow something down, cut something down bo'lsa. Some old houses were knocked down to make way for railway shopping center. Ba'zi eski uylar knock down, ya'ni vayron qilindi, yangi xarid markazlarini qurish uchun. Why did you cut down the tree in your garden? Bog'ingdagi daraxtni nega kesding? Cut down demak kesmoq, knock down barbod, vayron qilmoq, tekis qilmoq. Be knocked down degani by a car. A man was knocked down by a car taken to hospital. Be knocked down degani endi majhul nisbatda mashina tomonidan urib ketilmoq. Ya'ni bir kishi mashinada urib ketildi hamda kasalxonaga olib ketildi. Burn down, be destroyed by fire. Ya'ni burn down degani bu ham majhulda olovda yonib kul bo'lmoq. Olovda yonib barbod bo'lmoq. Mana they were able to put out the fire before the house burned down. Ular uy yonishidan oldin olovni o'chira olishdi. Butunlay yonib kul bo'lishidan oldin ma'nosida burn down. See down getting less. Biroz kamayib borish ma'nosi. Slow down, go more slowly. Sekinlash. You were driving too fast. Sen juda tez haydayapsan. Slow down, sekinlash. Calm somebody down, become calmer, make somebody calmer. Ya'ni tinchlantirmoq biror kimni. Calm down, there is no point in getting angry. Tinchlan. Jahl chiqishga hojati yo'q bo'lsa there is no point degan. Cut down on something. Eat, drink or do something less often. Cut down qirqmoq, ya'ni biror narsani kesmoq, it yemoq, ichmoq yoki biror narsani kamaytirmoq degan. Umuman make bigger deymiz-ku, make less deymiz-ku, o'sha nima kamaytirmoq, yeyishni, ichishni yoki biror narsa qilishni. I am trying to cut down coffee. I drink too much of it. Men kofe ichishni kamaytirmoqchiman, ozaytirmoqchiman. Men juda ko'p ichayapman. The other verbs plus down. Break down equal stop working for machines, car, relationship. Break down degani nosozlik uchramoq, ya'ni yurishda, ishlashda to'xtamoq. The car broke down and I had to phone help.
Ben şimdi bozulduğum için yordam için telefon kılışımıza doğru geldiler dedi. Yani onlar ne turmuşu? Bir neçe aydan sonra bozuldu. Turmuş bozuluşu yani hatta ki ne breakdown işletlerimizde. Close down, shut down, stop doing business. Yani ne? Close down, shut down, proper business'te bankrot kuşramakta. Rusçası getken onunla. Faaliyetini toxtamaq. There used to be a shop at the end of the street. It closed down a few years ago. Ko'chani oxirida bir do'kon bo'lar edi. Bir necha yillar oldin u yopilib ketdi. Tugatildi uning faoliyati. Let somebody down. The point then because you didn't do what they hope. Let down degani parod qilmoq, sharmanda qilmoq degani. Mana so'zning tarjimasi ularni hafsalasini pir qilmoq, chunki siz ular umid qilgan darajada bajarmagansiz biror narsasini. You can always rely on Paul. Siz har doim Paulga suyanasiz. He will never let you down. U hech qachon sizni parod qilmaydi. Turn something yoki summary down. Refuse an application and not. Turn down degani inkor etmoq biror bir taklifni yoki applicationni, arizani. I applied for several jobs, but I was turned down for all of them. Men bir qancha ishlarga ariza topshirib ko'rgandim, ammo ularni hammasidan inkor etildim. I was turned majburda. Write something down. Write something on paper because you may need the information later. Ya'ni qog'ozga biror narsani yozib olmoq, note sifatida. Chunki siz o'sha ma'lumotga keyin ahamiyat bor o'sha narsa. Xullas yozib olish. I can remember Ben's address. Men Ben'ning adresini eslolmayapman. Men uni yozib olgandim, ammo uni topa olmayapman. Xo'sh. Up bilan endi A go up, come up, walk up to approach, ya'ni yetishib yumoq, keep up bizga ham bevosita sinonim. A man come up to me in the street and asked me for money. Bir kishi ko'chada menga yetib oldi va mendan pul so'radi. Endi faqat mana come up with come up to, walk up, go up to sinonim catch up demoqchi edim, o'zim bergan ekan. Catch up with somebody, catch somebody up, move faster than people in front of you so that you reach them. Mana catch up with biror kimni yetishib yurmoq degani bu. Biror kim bilan move, ya'ni mana sizni ro'parangizdagi odamga qaraganda tezroq yurmoq. Siz ularga yetishasiz. I am not ready to get yet. To go yet. Hali borishga tayyor emasman. You go on thinking. Ketaver, davom etaver. I will catch up with you. I will catch you up. Catch up with you. Yani biz kesa abjekt keyin kelgan va o'rtaga. Agar o'rtada kelgan. Ya'ni mana sen davom etaver, men senga yetishib olaman. Came up with bilan catch up with farqi endi qani? To'xtang, keep up with them o'tay, uchalasi farqini aytamiz keyin. Continue at the same speed or level. Ya'ni you are walking too fast, I can't keep up with you. Sen juda tez yurayapsan, men senga yetisha olmayapman. You are doing well, keep it up. Sen yaxshi bajarayapsan, davom et. Ya'ni keep up with deganda tengma-teng. Keep up with yetishib yurmoq, catch up with yetib olmoq, orqadan yetib olib, keyin birga yurmoq. Bu come up, walk up, go up degani umuman yetib olasiz o'sha biror kimga yetib olasiz. Be set up an organization, a company, a business, a system, website. Start it. Ya'ni set up birga boshlamoq degani. Beginga sinonim. The government has set up a community to investigate the problem. Hukumat muammoni hal qilish uchun ya'ni investigate, tergov qilish uchun bir jamoani tuzdi, ya'ni boshladi ma'nosida. Take up a hobby, sport and activity. Start doing it.
Peki biraz bir yaxşı adatını, benim bu işim için hobi, sport, biraz bir meşgulatını başlama. Laura took up photography a few years ago. Laura bir neçe yıllar oldun fotografiyini başladı, yani rassomçilikini başladı. O juda yaxşı rasmlar çizer. Fix up a meeting, yani biror yig'ilishni belgilamoq. We have fixed up a meeting for next Monday. Ya'ni keyingi dushanbada bir yig'ilishni belgiladik, muhokamaga qo'ydik ma'nosida. Rejalashtirdik. Grow up, become an adult, ya'ni voyaga yetgan bo'lmoq. Amy was born in Hong Kong but grew up in Australia. Amy Gangkong'da tug'ilgan, ammo Avstraliyada voyaga yetgan, ya'ni Avstraliyada katta bo'lgan. Bring up a child, ya'ni bitta bolaga g'amxo'rlik qilmoq, o'stirmoq. Grow up, birovlar, demak, ikkalasini ma'nosi grow up, nima desam, boshqa bir tomon, ikkinchi shaxs tomonidan voyaga yetilas, odatda bring up child degani yo, bring up boshqa ikkinchi boshqa bir shaxs tomonidan voyaga yetilas. Grow up degan o'zingiz, ya'ni o'sha bevosita odamning o'zi grow up qiladi, o'sadi. Mana farqi shunda, her parents died when she was a child and she was brought up by her grandparents. Uning ota-onasi qachonki u bolaligida onasi o'tib ketgandi, natijada uni bobo buvilar tomonidan voyaga yetkazilgan. Bring up g'amxo'rlik qilinmoq, voyaga yetkazilmoq. Grow up esa o'zingiz voyaga yetasiz. Di clean up, clear up, tidy up degani saranjon sarishta qilmoq, saranjon qilmoq. Look at this mess, bu alg'ol-dalg'ollikka qara. Who is getting to tidy up, buni kim tozalaydi? Bu holatda onalarimiz aytadi edi yoshligimizda. Wash up, wash the plates, dishes after a meal. Wash up, yumoq, yani tarelkalarni, dishlarni yumoq, tozalamoq. I hate washing up. I hate doing the washing up, yoki men yuvishdan nafratlanaman yoki yuvish ishlaridan nafratlanaman ma'nosida. I end up somewhere, end up doing something, ya'ni biror bir joyga bormoq, biror bir narsani qilib tugatmoq. There was a flight in the street and three men ended in the hospital. Ko'chada bitta mushlashuv bo'ldi, qanaqadir mushlashuv bo'ldi. Hamda uchala kishi ham kasalxonaga olib ketildi. O'sha kasalxona bilan yakun topdi ma'nosida. Give up, stop trying, give something up, stop doing it. Ya'ni give up tashlamoq degani. Harakat qilishda tashlamoq, give something up bo'lsa, uni bajarishdan voz kechmoq. Do not give up, keep trying. Tashlama, davom et. Ma'nosi suyu o'zini ishdan zerikdi, u uni to'xtatmoqchi. Make up something, made up for something ma'nosi. Children under 16 make up half the population of the city. 16 yoshdan past bolalar shahar aholisining yarmiga to'g'ri keladi. Take up space or time. Use space or time, ya'ni foydalanmoq biror bir joydan, vaqtdan ma'nosida. Most of the space in the room, xonada joyining asosiy qismi katta stollar tomonidan taken up, foydalanilgan, olingan, ya'ni band qilingan ma'nosida take up. Take up da yana bir ma'nosini ko'rdik, biror bir hobbini boshlamoq degani. Ikkinchi ma'nosi mana biror bir vaqtni, joyidan foydalanmoq degan ma'nosi bor ekan ikkinchi ma'nosi. Turn up, show up, arrive, appear. Uchinchi ma'nosi mana turn upda yetib kelmoq, paydo bo'lmoq ma'nosida. Biz o'tgan tunda David bilan uchrashishni rejalashtirgandik, ammo u yetib kela olmadi. Mana u yetib kelmadi. Use something up, use all of it so that nothing is left.
Use up degani biror narsani batamom foydalanib tugatmoq. I am going to make soap. We have a lot of vegetables and I want to use them up. Men sho'rva qilmoqchiman. Menda sabzavotlarda juda ko'p sabzavotlar bor. Men ularni foydalanishni xohlayman. Bring up a topic. Introduce it in a conversation. Uni tanishuvda tanishtirmoq. Uni bir suhbatda tanishtirib o'tmoq. Bring up. I don't want to hear any more about this. Men bu haqida ortiq eshitishni xohlamayman. Please do not bring it up again. Iltimos uni yana gapirmang, uni o'rtaga suqmang ma'nosidagi bring up. Come up, be introduced in a conversation. Ya'ni tanishtirilgan bo'lmoq biror bir suhbatda. Some interesting things came up in our decision yesterday. Ba'zi qiziqarli narsalar kecha muhokamada aytib o'tildi, o'rtaga tashlandi, tanishtirildi ma'nosida. Come up with an idea, suggest, produce an idea. Come up with biror bir fikrga kelmoq, ya'ni biror bir fikrni o'rtaga tashlamoq, tanishtirmoq ma'nosida. Sarah is very creative. She is always coming up with new ideas. Sarah kreativ, ya'ni kreativ nima desam? Kreativ, ya'ni yangiliklarni kreativ fikrlovchi, xullas u yangi fikrlarni tez o'rtaga tashlaydi, ishlab chiqaradi ma'nosida. Yaratuvchan, kreativ degan ma'nosi yaratuvchan endi. Make something up, invent something that is not true. Ya'ni make up degani biror narsani, ya'ni noto'g'ri bo'lgan biror narsani kashf qilmoq. What Kevin told you about himself wasn't true. Kevin o'zi, ya'ni Kevin o'zi haqida nima dedi senga? O'sha noto'g'ri bo'lgan, noto'g'ri bo'lgan, to'g'ri bo'lmagan narsani nima dedi? He made it all up. Be cheer up, be happier, cheer somebody up. Biror kimni baxtli qilmoq degan, kayfiyatni ko'tarmoq degan cheer up demak. You look so sad. Sen g'amgin ko'rinasan. Cheer up, kayfiyatingni ko'tar. Helen is depressed. Helen depressiyaga tushgan. What can we do to cheer her up? Nima qilamiz uni kayfiyatini ko'tarish uchun? Save up for something, to do something. Ya'ni pulni biror narsa sotib olish uchun saqlamoq. Then is saving up for a trip to New Zealand. Then Yangi Zelandiyaga sayohat qilish uchun yig'inayapti. Pulni saqlayapti ma'nosida. Clear up, become bright. Clear up degani ob-havoga nisbatan ochilib ketmoq, ana bulutli kunlardan keyin, ob-havodan keyin ochilib ketish. It was raining when I got up. Qachonki men turganimda, o'rnimda turganimda yomg'ir yog'ayotgandi, ammo u keyinroq ochilib ketdi. Clear up. Blow up, explode, blow something up. Ya'ni blow up degani portlatmoq, ammo portlamoq degani. Blow something up degani bomba bilan biror narsani portlatmoq. The engine caught fire and blew up. Motor olovni purkadi hamda yondi ma'nosida. Explosion. Portlamoq. Blow up, portlamoq. Keyingi ma'nosi bomba bilan vayron qilmoq ma'nosida. Ko'prik mana urush davomida bomba bilan vayron qilingan. Tear something up, tear it into pieces. Ya'ni uni qismlarga, bo'laklarga maydalab bo'lib tashlamoq. I didn't read the letter. Men maktubni o'qiy olmadim. I just tore it up and threw it away. Men shunchalik uni yittimda otib uloqtirib yubordim. Hit somebody up. Hit somebody repeatedly so that you are badly hurt. They are badly hurt. Beat up degani biror kimni savalamoq, urmoq, ozor yetkazmoq. A friend of mine was attacked and beaten up. He had to go to the hospital. Men dostlarimdan biri ga hujum uyushtirilibdi, savalanibdi hamda u hozir kasalxonaga borishga to'g'ri kelgan.
break up, split up with somebody, separate yani break up degani ajrashmoq yani orasiga sovuqchilik tushmoq. I am surprised to hear that Kate and Paul have split up. They seemed very happy together. Men Paul bilan Kate'ni eshitganimda hayratga tushdim. Qaysiki ular oralari buzilibdi. Ya'ni Kate bilan Paulni oralari buzilganligini eshitib hayratga tushdim. Ular birgalikda juda baxtli tuyulardi, ko'rinar edi. Do up a coat, shoelace, buttons. Fasten tie, ya'ni do up degani mahkamlamoq degani. Bu bo'lishi mumkin paltoni, oyoq kiyim bog'ichini, tugmalarni undan do up bilan berasiz. It's quite cold. Bu juda sovuq. Do up your coat before you go out. Tashqariga chiqishingdan oldin paltoingni kiy, ya'ni mahkamlab kiyib ol ma'nosida. Paltoingni tashlab ol. Do up a building a room. Repair, improve it. Yana bitta ma'nosi, biror bir binoni, xonani tuzatmoq, ta'mirlamoq ma'nosi bor. Kitchen looks great now it has been done up. Oshxona hozir ajoyib ko'rinyapti. U ta'mirlanyapti, rivojlanyapti ma'nosida. Do up demak birinchi ma'nosi qadamoq, ikkinchi ma'nosi tuzatmoq. Look something up in a dictionary. Encyclopedia, ya'ni lug'at qidirmoq, lug'atdan ensiklopediyadan izlamoq. If you don't know the meaning of the word, agar bitta so'zning ma'nosini bilmasangiz, siz uni lug'atdan qidirishingiz mumkin. Put up with, tolerate a difficult situation or person. Put up with degani sabr qilmoq. Biror bir qiyin vaziyatga yoki biror bir tushunarsiz kishiga. We live on a busy road, biz bands ko'chada yashaymiz, o'lmasa qatnov ko'chada. Biz qatnovdan juda ko'p shovqinga chidashimizga to'g'ri keladi. Hold up a person plan, ya'ni delay kechiktirmoq, biror bir kishini rejani kechiktirmoq. Do not wait for me, meni kutmang iltimos. Men sizni ushlab turishni, tutib qolishni istamayman. Mix up people, things get people, things mix up. Ya'ni mix up degani odamlarni, narsalarni aralashtirib, yanglishtirib, qo'shib yubormoq. The two brothers look very similar. Ikkita akulka juda o'xshash, bir xil tuyuladi, ko'rinadi. Odamlar ularni tez-tez aralashtirib turadi. Mix up bilan berishimiz mumkin yoki get mixed up bilan o'rtaga sammarini qo'shib ishlatishimiz ham mumkin. Chalkashtirmoq, aralashtirmoq ma'nosida. A way back. Xo'sh. Compare away and back. Away teng bo'ladi away from home, ya'ni uydan uzoqlashmoq. Back home qaytmoq orqaga. We are going away on holiday today. Biz ta'tilga bugun chiqyapmiz. Go away ya'ni bormoq, chiqmoq. We will back in 3 weeks. Biz 3 haftada orqaga qaytamiz. Away from a place, person. Biror bir joydan yoki kishidan uzoqlashmoq. Sarah getting to her car, mashinasiga o'tirdi. Start the engine and drove it. Va mashinani motorni, dvigatelni o't oldirdi hamda haydab ketdi. Away bilan bergan o'shani. Back to place yoki person, kishiga nisbatan qaytmoq. Men hozir qaytayapman. What time will you be back? Qachon qaytasiz? Ona bu oson, qaytmoq ma'nosi. The same way you can say walk away, run away, look away, deyishingiz ham mumkin. Yoki go back, come back deb ishlatishingiz ham mumkin. Be other verbs away. Get away degani escape, leave with difficulty. Qochib qutulmoq, ya'ni biror bir qiyinchilikdan tark etmoq ma'nosida. We try to catch the thief but she got away. Biz o'g'rini tutishga urindik, ammo u qochib ketdi. Get away with something degani do something wrong about being cut. Ya'ni biror narsani, ya'ni xato bo'lgan biror narsani bajarish. I parked in no parking zone. Men to'xtash mumkin bo'lmagan joyga parkovka qilgandim, ammo u mumkin emas ekan. Men mana jarima pulini to'lashimga to'g'ri kelmadi ma'nosida. Mana
Yani toktaş mümkün olmagan joyga toktagan ekanman, ammo bundan qochib qutuldim. Yani o'shani noto'g'ri bo'lgan narsani bildim-da, u yerga mashinamni qo'ymagandim. Natijada men jarimani to'lashga to'g'ri kelmadi. Keep away from, ya'ni qochib qutulmoq, yaqiniga ham yo'lamaslik. Ya'ni mana sohilning pul qirg'oq kichroq havzadan, havzaning chetidan yiroq yur, qoch yurdan. Sen yo'lga yiqilishing mumkin. Give something away, give it to somebody else because you don't want it anymore. Give away, bayağı mutlu bunu tarqatma, şunçalık bir yuva olma, hadiye sıfatı. Did you sell your bike? Maşinayız, bir spetiz sattıyız mı? No, I gave it away to a friend. Yuva onu, bir dostum, şunçalık bir yuva olma. Şunçalık hadiye sıfatı bir orası. Put something away. Put in the place where it is usually kept. Yani, biror joyga tutib uni saqlab qo'ymoq. When the children finished playing with their toys, they put them away. Qachonki bolalar o'zlarining o'yinchoqlarini o'ynashdan tugatsa, ularni bir joyga qo'yib qo'ydi. Throw something away, put in the rubbish. Throw away degani mana chiqindiga otmoq, uloqtirmoq. I kept the letter. Men letterni oldim. Ammo uni envelop, ya'ni shunga nima? Konvertga qo'ydim, konvertga solib qo'ydim, uloqtirdim ma'nosida. See other verbs back. Wave back, smile back, shot back, hit somebody back degani mana. I waved to her back. Men unga qo'l silkadim. U ham orqaga wave back degani mana. U ham unga javob tariqasida qo'l silkay, orqa birinchi bu wave qiladi, undan keyin wave back degani unga javob tariqasida wave back. Smile back degani mana biror kishi kuladi, orqasidan siz smile back qilasiz unga javob tariqasida. Shot back biror kishi sizga baqiradi, orqasidan siz ham back qo'shib ishlatasiz. Hit back ya'ni biror sizni birinchi bo'lib uradi, siz o'shanda hit back uni qayta urasiz. Ana o'z back orqa tomon qayta so'ng degan ma'noni beradi. Call phone ring somebody back. Ya'ni bu ham telefon qilmoq, qaytib qo'ng'iroq qilmoq. Bekdan bilib olsangiz bo'ladi, qayta orqasidan telefon qilmoq. I can't talk to you now. Men siz bilan hozir gaplasha olmayman. I will call you back in 10 minutes. Men sizga 10 daqiqada telefon qilaman. Qaytib telefon qilib olaman deymiz, o'sha paytda call back bo'ladi. Get back to somebody, reply to them by phone. Ya'ni biror kimga telefon orqali javob bermoq. Get back to. I sent him an email. Men unga email jo'natdim, u menga ammo javob bermadi. Look back on something, think about what happened in the o'tmishda nima sodir bo'ladi ekan deb o'ylamoq. Meni birinchi ishim, ya'ni sayohat agentligidagi birinchi ishim bo'lgandi. Men uni avvaliga juda yoqtirmadim, ammo u haqida juda ko'p o'ylardim, men uni juda ko'p o'rgandim va foydali tajribalar, bu men uchun foydali tajribalar bo'ldi. Payback money, pay somebody back degani qaytib to'lamoq. If you borrow money, agar siz pul qarz olsangiz, you have to pay it back. Siz uni qaytarishingizga to'g'ri keladi. Yani back. Menga pul berib turganingiz uchun rahmat. Men uni keyin haftada qaytaraman. Mana noto'g'ri fe'llar darsimiz tugab, noto'g'ri fe'llar jadvalini ham aytib o'tmoqchiman. Infinitive yani mock şekli, past simple o'tgan zaman şekli, past participle o'tgan zaman sifatdoshi. Bu o'zakdan o'zgaradigan so'zlar, xabaringiz bor. Agar to'g'ri fe'llar bo'lsa, o'zakdan emas, ili qo'shiladi o'tgan zaman shaklida. Xo'sh, tez aytib ketaman. To be, bo'lmoq, hisoblanmoq, beat, urmoq, saralamoq, become, bo'lmoq, begin, boshlamoq, bend, egmoq, bat, garov o'ynamoq. Qayerda qoldik? Xo'sh. By bet, bite, qopmoq, tishlab olmoq, itlarga nisbatan qopib tishlab olish, blow, esmoq, shamolga nisbatan, brick, sindirmoq, biror narsani, bring, bermoq, broadcast, efir uzatmoq, build, qurmoq, binolarni, burst, yoqmoq, buy, sotib olmoq, catch, tutib olmoq, choose, tanlamoq, pick, sinonim, come, kelmoq, cost, narxda turmoq, creep, emaklab yurmoq, cut, qirqmoq, biror narsani, deal, shartnomaga kelmoq, kelishmoq, dig,
akop kazlamoq, qazmoq, do qilmoq, bajarmoq, draw chizmoq, yoki e'tiborini tortmoq, drink ichmoq, drive haydamoq, it yemoq, fall yiqilmoq, qulamoq, feed oziqlanmoq, oziqlantirmoq, feel escape ya'ni qochib feel his qilmoq, fight janjallashmoq, find topmoq, flee qochib qutulmoq, fly parvoz etmoq, forbid taqiqlamoq, forget unutmoq, forgive kechirim uzr so'ramoq, freeze musqotmoq, get ega bo'lmoq, bu ham become kabi, give bermoq, go bormoq, grow o'smoq, o'stirmoq, ya'ni o'sib bormoq, hang ilib qo'ymoq, osib qo'ymoq, have ega bo'lmoq, hear eshitmoq, hide berkitmoq, hit urmoq, savalamoq, hold ushlamoq, hard azor yetkizmoq, keep tutib turmoq, kneel tizzalamoq, now bilmoq, lay yotmoq, lead yo'lboshlik qilmoq, yo'l ko'rsatmoq, boshchilik qilmoq, leave tark etmoq, lend ijaraga bermoq, let ruxsat bermoq, lay yotmoq. Endi light yoqmoq chiroqlarga nisbatan, lose yo'qotmoq, make biror narsani pushga sinonim bu, unda amalga oshirmoq deymizmi, mean nazarda tutmoq, ikkinchi ma'nosi ma'no anglatmoq, meet uchrashmoq, ko'rishmoq, pay to'lamoq, put qo'ymoq biror narsani, read o'qimoq, ride velosipedda otda sayr qilmoq, uchmoq, ring qo'ng'iroq qilmoq, rise ko'tarilmoq, run yugurmoq, say aytmoq, demoq, see ko'rmoq, seek qidirmoq, sell sotmoq, send jo'natmoq, set ularmoq biror narsaga, setting set out deymiz, sew chaynamoq, shake qaltiratmoq, shine porlamoq, shoot otmoq, baqirmoq, show ko'rsatmoq, shrink make small ya'ni kichraytirmoq, shat otmoq, sing ya umuman mana shut otmoq, shat baqirmoq, shat umuman berkitmoq ma'nosida, sing kuylamoq, sing cho'kmoq, sit o'tirmoq, sleep uxlamoq, slide slide bilamiz buni, speak gapirmoq, spend saqlamoq, speed tiqirmoq, split yoyilib ketmoq, spread yoyilib ketmoq, split to'kilmoq ma'nosida, spring sanchmoq, stand turmoq, steal o'g'irlamoq, stick tayoq bilan urmoq, savalamoq, sanchmoq, sting bad boy hid chiqarmoq degani, sting strike ish tashlamoq, zarba bermoq, wear swear qasam ichmoq, sweep supurmoq, swim suzmoq, swing tebratmoq, take olmoq, teach o'qitmoq, dars bermoq, tear ko'z yosh to'kmoq, tell aytmoq, sink o'ylamoq, throw otmoq biror narsani, understand tushunmoq, wake o'rindan turmoq, wear kiymoq, whip ko'z yosh to'kmoq, win yutmoq g'alaba qozonmoq, write yozmoq. Xo'sh, endi mavzuga doir test ko'rib chiqamiz. Mana 7-dan. On your warm coat. It's cold today. Ya'ni mana putonni ko'rib qo'yay. Kiyib ol. Paltongni kiyib olish ma'nosida, ya'ni qadamoq ma'nosida ham puton bu. Ustingga tashlab ol paltongni. Bugun sovuq ma'nosida. Dress up bilan keladi, fill in bilan keladi, try on bilan keladi, u sinab ko'rmoq kiyimlarni ma'nosida. Bu to'g'ri kelmaydi. Could I try on mana endi bu oyoq kiyimlarni sinab ko'rsam, kiyib sinab ko'rsam bo'ladi ma'nosida. Do not forget mana yotoqqa ketishingdan oldin chiroqlarni o'chirishni unutma ma'nosida turn off bo'ladi. Qolgani to'g'ri kelmaydi.
You look tired, charging corner. Sit down, water hand, choy each, but chashka choy each manosta. I am looking for is this newspaper, and did you throw it away? Throw it, mana kechagi gazetani qidiryapman, sen uni bir joyga uloqtirdingmi ma'nosida throw away. Turn. Xo'sh, turn down. Endi mana pasaytir. It's too loud, juda baland. Turn up bo'lganda yuqoriga ko'tarib bo'lardi. Xo'sh, mana 38 what a pretty dress. Pretty dress qanday ajoyib ko'ylak. Turn, let me look at it from back. Ana orqadan ko'raychi. O'g'ril ma'nosida turn round. Qolgan to'g'ri kelmaydi. Do not worry about the baby. Chaqaloq haqida tashvishlanmang. I will look after her while you are. Siz ko'chadaligingizda o'zim unga g'amxo'rlik qilaman ma'nosida look after bor edi. Your litter do not drop it on the street. Mana pick on. Yo, pick on. Must pick up. Musulingni ko'tar, uni ko'chaga tashlama ma'nosida. If I prime minister Abu Manzuga. Mana 51. I will dry the dishes. Men idishlarni o'zim quritaman. If you wash them up, ya'ni agar siz ularni yuvsangiz, wash up bor bizda. Can you the time of the next train to London? Okay, I will phone the station. Mana Londonga keyingi poyezdni find out, topib bera ol, discover ma'nosi bor edi find out. Topib bera olasizmi desa, clear up to'g'ri kelmaydi, put out ham, put away ham to'g'ri kelmaydi. Look at these shoes. Bu oyoq kiyimlar qara, they are brand new. Ular juda yangi. And the heels fallen off. Poshnasi already nima qilingan? Nima qilingan? And mana put B bilan D'ni olib tashlaymiz. A bilan C bunga sal yaqinroq kelyapti. Shunda put them away and change them. Uni qo'y, boshqasini va ulardan boshqasini tanla deymiz. U poshna zamonlar uchun nima ekan desa, shunaqa bo'ladi. Oh dear, the washing machine isn't working. Kir yuvadigan mashina ishlamayapti. I can't get any clean clothes. Mening boshqa toza kiyimlarim yo'q. Ishga borishim kerak. What I am going to do? Nima qilsam ekan? Don't worry, tashvish chekmang. I will sort yo sortmas clear tozalab qo'yaman ma'nosida. Them all up, just go to work. Siz shuna ishga boraylikmi, o'zim uni tozalab qo'yaman. The fire was so intense that it took the fireman 3 hours. Alov juda zich ediki, o't o'chiruvchilardan 3 soatni oldi. Ya'ni uni o'chirishgacha bo'lsa, boya nimani ko'rdik? Put out ko'rdik. Alovni o'chirish. The government wants to a new scheme that encourage people to start their own business. We find out bo'ladi yangi sxema odamlarni yangi biznesni boshlashga ruxlantirish uchun yangi sxema topish bo'lsa find out bo'ladi. Can I try on these jeans please? Sure, is a changing room. Mana bu jeanslarni kiyib ko'rsam bo'ladimi bo'lsa try on. Xo'sh, I will not be able to go shopping with you today. Siz bilan bugun xarid uchun bora olmayman. Meni kechiring. I have got a lot to do. Ayni vaqtda juda ko'p qilishim kerak bo'lgan ishlar bor. Can we put it off till next week? Keyingi haftagacha uni postpone, ya'ni keyingi qoldirsak bo'ladimi bo'lsa put off o'tdik sizlar bilan. I don't mind your baking cake, but just make sure you everything when you are finished. Senim baking, ya'ni nima cake tort mana shunaqa ish pirog pishirishingga ishonmayman. Just make sure ishonching komil qilchi sen hamma narsani. Qachonki sen hamma narsani tugatganingda bu clear up bo'ladi. What should I do this forum bo'lsa xo'sh bu anketani nima qilamiz bo'lsa find it in bo'ladi. Fill in bo'ladi, ya'ni
Onu told ama bu hatta kırıt bana fill in fill out diye bayağı kurduk zaten. I wanted to speak your yesterday. Bu bir ayni mavzuga dair emas. Şu yerde toxtatamiz dostlar. O'qishda o'rganishda davom eting. Sizler bilen yüzme yüz sağ salamatlikte görüşkünce hayır. Özünüzü ihtiyat edin.